o'z mahsulotingizni butun O'zbekiston bo'yicha reklama qildirmoqchimisiz? Unda mana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Ketdik. Yotgan holatini ko'rsating, yetki zo'rlik deyapti u aka. Ana. Chiqqanini ko'rsatsak maylimi? Ya hormaylar. Prosta ish jarayoni bizga ham yo'q. Biz o'rganaman ketdilar. Hamma keldi. Hammaning o'zining ishi bor ekan, tabiiy ta'dirni ham deyman. Bor, ostan tushib ketmaydimi? Hozirgi bolam tekis qilib ketyapti. Yo'q. Chiqarda xamir tayyor bo'lib chiqib qoladi. Aka. Ya bo'l, uzr aka, prosta yaxshi niyatda aka. Yo'q, baribir. Yo, yaxshi niyatda jon aka, mana sanjar patta, mana u tarafida ham, bu tarafida ham 6 tadan ishlaydi bemalol. Kelaverasiz, doim arzon. Bor. O'sha Sanjar Patir 24 soat ishlaydi. O ana, ularkan u.